Zafarbek Kamilovic. Assalomu alaykum domla. Savolim bor edi. Bozordagi mol olib, o'sha joyni o'zida ustiga qo'shimcha pul qo'yib sotadiganlarning ishi to'g'rimi? Shu haqida aytib bering. Oldindan rahmat debdilar. Bozorda mol oldingiz. Keyin uni ustiga narx qo'yib boshqa odamga sotdingiz. Bu joiz. Joizligiga dalil Alloh taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim ahallallohul bay'a dedi. Savdoni halol dedi. Savdo halol. Savdo qilib olyapsiz. Yolg'on gap yo'q. Olyapsiz. O'g'irlab olmadingiz. Aybini berkitmadingiz. Oldingiz. Ustiga narx qo'yib boshqa yoqqa sotyapsiz. Siz ham savdo qilyapsiz. Bo'laveradi. Ya'ni savdoni halol qilgan oyat qandaydir shartni keltirmadi. Olgan joyingda sotishing harom demadi. Olgan joyda sotsa bo'laveradi. Faqat buni ulamolar bozorni narxini sun'iy ravishda oshib ketishiga sabab bo'lmasin deb tavsiya qilishmaydi. Afzal ish emas. Lekin joiz bo'laveradi. Nima harom qilinmagan bo'lsa, u joiz, halol degan qoida bor. Bu butun dunyoning qonun, ya'ni prinsiplarida bor. Что не запрещается, то разрешается mı degan qoida bor ruslarda. Nima taqiqlanmagan bo'lsa, demak u joiz degani. Shariatdan olishgan buni. Shariatda Alloh taolo bayni halol deb qo'ydimi? Mutlaq aytdi buni. Bayning o'sha yolg'on aralashsa harom bo'lishligi, botil yo'l bilan yeyish haromligi, bular hammasi alohida alohida tavsiyasi bor. Lekin savdo halol deb qo'ydi. Savdoni olgan joyingda qaytadan sotishing harom degan qoida yo'q. Bunaqa tushuncha yo'q. Qaydnoma yo'q. Demak, buni joiz deb aytadi ulamolar. Tavsiya masalasi, taqvo masalasi, endi u alohida masala, balkim o'zi amal qilishligi ixtiyoriy bo'lgan ishi. وانتشت روحي